O'zbekiston, siz bunga tayyormisiz? Bu galgi aksiyamiz весь O'zbekiston uchun. Bahor mavsumi keldi, yangachalar. Atlas bilan Adrasni sezoni-ku. Men sizlarga zavodda ham yo'q narxlarda aksiyani e'lon qilaman. Misol uchun, bozorda 35 ming so'mdan sotilayotgan mana bunday ipak atlaslarni atigi 25 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. O'zbegimning qizlari ta'rifi shumasmidi? Bozorda 30 ming so'm, 35 ming so'm sotilayotgan bu adras atlaslarimizni atigi 20 ming so'mdan xarid qilasiz. Yana Dugonjonlar, bu matolarimizni nomi ham bor ekan-ku. Kelinlar kiysin, olsinlar kiysin. Oho, bularni qalarini qarang, bay bay bay. Qaysi biridan man bularni ya, qaysi biridan yondirdi, kuydirdi-ku bu. Manzil: G'ijduvon yangi bozori, V16 magazin. Telefon raqamlariga bog'laning, bizni kanalga obuna bo'lib, yurakchani qizartirib qo'ying. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bu biz uchun muhim.